Right.
Özgürlük var mı bu arada yani ikinci günde de? Her günü yaş tepemi yaptı oldu. Özgürlük var. Ama artık asla kalmaz. Stoker, stoker düşe. Stoker şu var mı?
Bugün jajji qatnashimiz. 2-chi kuni hali beri sekin-sekin asta murabbiylar tomonidan o'rgatilyapti, xudo xolasa. Ular tursalar, ularni hali chempionlik shoxsupalarda ko'rasizlar. Xolasa 100ta 200ta bola bo'ladi, xolasa. Xo'pmi bola? O'tgan safarga savolimiz esinglarda bormi? Taxtobod qaysi respublikada joylashgan? Andijon viloyati. Qaysi respublikada joylashgan? Nechta viloyatimiz bor? Avtonom respublikamiz nechta? Qaysi? Qoraqalpog'iston. O'zbekiston poytaxti? Toshkent shahri. Toshkent shahri O'zbekiston Respublikasi poytaxti. O'zbekiston Respublikasi prezidenti kim hozir? Andijon viloyati hokimi kim? Andijon viloyati hokimi kim hozir? Murodbek Abdurahmonov Qo'shoqbayevich. Taxtobod tuman hokimi kim hozir?
Azbek Latifjonov. O'zbekiston Respublikasining qo'shni davlatlari kim? Nechta? Nechta? Birinchisi Qirg'iziston. Ikkinchisi Qozog'iston. Uchinchisi Tojikiston. To'rtinchisi Turkmaniston. Beshinchi qo'shnimiz Afg'oniston Respublikasi. Tushundinglarmi yigitlar? Sizlar nafaqat sport bilan ta'lim olasizlar, dunyo qarashinglarni ham o'zgartirasizlar. Bizning sport klub nomi Baralla. Paxtobod. Biz kimni shanni himoya qilamiz? Yigitlar, biz kimni shanni himoya qilamiz? Ona vatanimiz qayer? Bo'ldi yigitlar, sog' bo'linglar. To'garagimiz ikkinchi kuni Paxtobod kickboxing klubi. Azizlar, aziz paxtobodliklar, farzandlaringizni sport bilan muntazam shug'ullanishlik uchun Paxtobod kickboxing klubiga, tibbiyot texnikumini sport zaliga dushanba, chorshanba, juma va yakshanba kunlari soat kechki 17:00 dan 19:00 gacha mashg'ulot bo'lib o'tadi. Bu hech qanday to'lovlarsiz, hech qanday oylik to'lovsiz. Tajribali murabbiy Turanboy Boltaboyev va uning shogirdlari tomonidan olib boriladi azizlar. Bu yerda nafaqat sport bilan bolalarni ta'lim sohasi bilan ham shug'ullanamiz. Harakat qilamiz, xudo xohlasa.